Salom berdik qadirli do'stlar. Sizlar bilan Komiljon va siz Avto Texno kanaldasiz. Unda biz boshladik. Bugungi bizlar bajaradigan ishimiz noutbuk kompyuterlarga oddiy usullarda va oson usulda Telegramni o'rnatish. Unda biz boshladik. Bizlar boshladik. Birinchi bizlarga uni uchish uchun internetga ulanishimiz kerak va brauzerlarga kirishimiz kerak. Brauzerlarga kiramiz. Mana brauzerlarga kirganimizdan keyin bu yerda bizlar Telegram, kompyuter skacha deb yozamiz. Va enter bosamiz. Va poisk beriladi va birinchilardan chiqadi skacha Telegram desktop. Hozir bitta narsaga xato ketibmiz. Bu boshqacha dasturlardan ham bo'lishi mumkin. Kompyuter. Mana Telegram kompyuter skacha deb yozamiz. Va birinchilardan mana bu saytga qarayapsizmi? telegram.org.ru sayti. Ana shu saytdan olishingizni tavsiya etaman. Boshqa saytlardan olmanglar. Mana shu skacha Telegram deb kompyuterni bosamiz. Bir marta. Va bosganimizdan keyin bu yerda mana Telegramni ko'rsatiladi. Kattalashtiramiz. Mana bu yerda qanday o'rnatishlarigacha ko'rsatib beradi sizga. Ushbu zo'r sayt. Endi bu yerga skachatni bosamiz. Mana bunisini. Bu yashil rangini bosmaymiz. Bunisini bosishingizni tavsiya etaman. Kulrang qoraroqni. Shuni bosamiz bir marta. Ikki marta bosamiz va Telegram setup bo'ladi. Agar sizlar bilmasa, Ctrl-ni bossanglar agar o'rnatilganini ko'rsatadi. Mana bu yerda Ctrl-C zagruzka bo'limini ko'rsatadi. Bu 24 MB ekan. Programmaning hajmi. Bu programmamiz ya sim karta kerak bo'lmaydi. Sim karta, modem, magnatlar kerak bo'lmaydi. Vobshemta sizning telefoningizda bitta sim karta bo'lsa bo'ldi, tamom azizlar. Sim karta bo'lsa o'sha telefoningizda, o'sha telefoningizga SMS tarzida boradi. Xohlasangiz SMS, xohlasangiz Telegramingizni o'ziga keladi. Endi zapusni bosamiz va rus tilini tanlasangiz rus tili, mana bu yerga ingliz tili ham bor, men rus tilini tanlayman va okni bosamiz. Bu yerda shu ismim after desktop telegram desktop deb tushadi. Dalini bosamiz va dalini bosamiz, ustanovitni bosamiz va qisqa daqiqalar ichida telegramimiz o'rnatiladi. Bizlar endi telegramimiz o'rnatilgandan keyin bizlarga telefon kerak bo'ladi. Telegram telefonimizni ochamiz. Завершенні босамыз. Мана, креапты телеграмы крамыз. Ва бірге старт тугмасы чықады. Телеграмы кірганымыздан кейін старт тугмасы чықады. Мана, старт тугмасы чықты. Енді старт мессенджерні босамыз. Ва бірге давлат танлаймыз. Өзбекистонны танлайсыз. Агар сізді Америка йоу боса, бірінші де Өзбекистон тұрады, Өзбекистонны босамыз. Ва бірге йозамыз. Номеринлеріні, өзінлерінің номеринлеріні йозасылар. Мана өзімнің номерімні йозамам. Номерімні йозым ва next тумасын enter білан босамыз. Агар шындай қысаңгіз, агар бұ телеграмінгізге болады, шу номерді телеграм ұшқан бұсаңыз шынге болады. Ва бұйырғы send code via SMS деп өзілген шынге бір матта болса, егер озыр 2 минут болмастан сізге SMS тәрізді келеді. Мана SMS тәрізді келді менде. Ва кодын йозаман мен 51 Мана қызыла Enter-ні босасыз. Next-ні босамыз. Enter-ні боса, next бөп түшеді. Мана Telegram өчілді. Өші телефоныңыздегі болмасын. Хаммасы үші ерді бөледі. Шу номерге Telegram өшкен болсаңыз. Хаммасы бөледі. Бұ ерді канал өтсәңіз бөледі. Хоқылаген ішіңізіні бачарсаңыз бөледі. Азизлар. Мана Telegram-ымыз өчілді. Азизлар. E'tiboringiz uchun rahmat, obunachilar va tasodifiy muxlislar. Agar video yoqqan bo'lsa, sizlardan bitta like va podpiskani so'rayman.
Like ve podpiskanı olsunlar ve komentlerinizi ham kaldırınlar. Bu seferki video dersimizde kaysi narsani çıxıraylik. Instagramını mı yok imonu mu? Notebook örnatışını. Eğer kim Instagram dese Instagramını bu Instagramını tanılıp komentlerinizi yazıp kaldırın. Bu seferki dersimizde kompüterge Instagram yok imonu örnatışını sizge kursatıp beraman. Yaxşı dasturlardan kursatıp beraman. Et boringiz üçün rahman. So